Kosmetologga boramiz deyishdida o'sha payt. Keyin onasiga aytdiki, sizlar ketaveringlar, man Lazini, dedilar, aylantirib kelaman, dedilar. Keyin ona ham "Xo'p", dedi. Keyin biz chiqib ketdik. Chiqib ketishimizni ham bilaman, man aytib berdim. Man aytdilar manga qaynopam, man san aytmasang ham, san olayotgan nafasingdan, san qarayotgan ko'zingdan уже man bilib olaman nima bo'lganini, dedilar. Indama, dedilar, qaytar dunyo bu, dedilar, bilib qo'y, dedilar. Vaqt o'tdi, to'y bo'ldi. Kuzda, уже mana bahorgi narsa kuzga o'tyapti, oradan bitta fasl o'tib ketdi. Kuz bo'ldi, to'y bo'ldi. To'yda xuddi manga nima qilgan bo'lsa, uni ovsini xuddi shunaqa javob qaytardi. Eri zo'rg'a ajratib olgan ovsini bilan buni. Ovsinidan rosa yeganini yegan, ko'kargan joylarini rasmlarga olib olgan. Bular shunaqa, bundoq qilsangiz, ko'karib qoladi buni tanasi. Manda unaqa emasda. Qaynona telefon qilib, qaynanaga, bu yoq qaynanaga, "Qizingizga хотя бы kartoshka bilan piyoz artish o'rgatmaysizmi?" deb aytgan.